Namangan viloyati Chust tumani Zarafshon hududidagi Risolat Toshkanbay fermer xo'jaligi rahbariman. Bugungi kunda zamonaviy sug'orish texnologiyasini joriy qildik. Birinchidan bunda suvdan tejamkorlik bo'lar ekan, ikkinchidan ish kuchidan tejamkorligi bor ekan, uchinchidan texnika xarajatlaridan saloni bo'lar ekan, qisqaroq bo'lar ekan. Afzalligi shunda ekanki, oldin biz masalan 10 gektar yer sug'oradigan bo'lsak, bu tomchilash shunaqasi bilan 20 gektar yer sug'orsa bo'lar ekanda. Chunki suv isrof bo'lmasa ekan, joyida qolar ekan, o'qit ham joyida qolar ekan. Bu juda ham ma'qul narsa ekan deb o'yladim. Hozir bugun nahda xursandman, shuni ko'rib o'zim chekada o'tirib bizda suv yo'q-da. Shu suvni ko'rib, shu ona bo'lganini ko'rib shunaqangi bir xursand bo'lib ketyapmanki, hech qayerga sig'mayapman. Yerimizdan gektardan 35, 40, 45, 50 gacha olgan bo'lsak, bu yilda bu sug'orish texnologiyasini ko'rib, shunday niyat qilyapmanki, Xudo xolasa 60-70 sentini olaman degan niyatdaman. Bugungi kunda fermerlarga yaratilgan imkoniyatlardan barchamiz foydalanishimiz kerak deb o'ylayman. Kelgusi yilda barcha yerlarimiz zamonaviy sug'orish texnologiyasi bilan